assalomu alaykum kanalimiz muxlislari sizlar bilan sheroz eshonqulov rossiyaning qator ommaviy axborot vositalari ukrainada yadro qurollari yasalayotganligi haqida xabar tarqatdi 6 mart kuni rossiyaning TASS va Interfax axborot agentliklari bir vaqtda ukrainada yadro qurollarini yaratish bo'yicha ishlar olib borilayotgani haqida xabar tarqatdi agentliklar o'z xabarida vakolatli idoralardan biridagi manbaga tayanganligini yozgan va bir xil iqtibos keltirgan xabarlarda aytilishicha ukrainada 1994 yilda yadro qurollarini tarqatmaslik to'g'risida shartnomaga qo'shilganidan so'ng darhol o'z yadro qurolini yaratish uchun texnologik asos ishlab chiqarish maqsadida tadqiqot ishlari olib borilgan va 2014 yilda bu ishlar kuchaytirilgan yadro kalaklarini loyihalashda qo'llanilishi mumkin bo'lgan yadro portlovchi qurollarni yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari keyinchalik uran va plutoniy zonalarida amalga oshirilgan ukraina ilmiy hamjamiyati ham portlovchi ham o't otuvchi qurollarni yaratish uchun yetarli vakolatga ega deydi vakolatli manba har uchala agentlik aytishicha ukraina bir necha oy ichida yadro qurollarini yaratishi mumkin ushbu yadro qurollarining yasalishi tinchlik uchun xizmat qilsin deya o'z videoroligimizni yakunlaymiz video yoqqan bo'lsa va ma'lumot olgan bo'lsangiz like va podpiska tugmasini bosib qo'ying